Tashvishlarga to'ldi, qiyomat yaqin deymanda. Qalblarda iymon nuri so'ldi, qiyomat yaqin deymanda. Yolg'onga to'ldi-ku bozorlar, bunchalar ham ko'p dil ozorlar. Yolg'onga to'ldi-ku bozorlar, bunchalar ham ko'p dil ozorlar. Toshlarga to'ldi-ku mozorlar, qiyomat yaqin deymanda. Toshlarga to'ldi-ku mozorlar, qiyomat yaqin deymanda. O'g'il qo'l ko'tarsa otaga, qiz quloq solmaydi onaga. Kim zor, kim xor qildi bolaga, qiyomat yaqinmi deymanda. Musulmonman deymiz tillarda, lekin iymon yo'qdir dillarda. Saxovat qolmagan qo'llarda, qiyomat yaqinmi deymanda. Qizlarning qolmadi hayosi, bunga sabab balki onasi. Qizlarning qolmadi hayosi, unga sabab balki onasi. Gapim o'tkazolmas otasi, qiyomat yaqin deymanda. Gapim o'tkazolmas otasi, qiyomat yaqin deymanda. Ayol ishlar o'zga yurtlarda, erlari o'tirar uylarda. Bular qanday erkak ekanda, qiyomat yaqinmi deymanda. Amal qilmas ilmiga mulla, bu qanday savdo, astag'firulloh. Bizni aldab qo'ydi mol dunyo.